Assalomu alaykum, hurmatli magistrantlar, aziz ustozlar va tinglovchilar. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish muhandislari instituti, energiya tejamkorligi va energiya audit mutaxassisligi, 1-kurs, 116 guruh magistranti Rabbonov Lochin bo'laman. Fanimizda elektr energiyasi tejamkorligi fan o'qituvchisi Xushiyev Sanoch aka. Bugungi mavzuyimizda maishiy texnika qurilmalarida energiyani tejash haqida rejamiz. Birinchi qismda uy jihozlari energiya samaradorligi sinflari A'dan G'gacha shu haqda ma'lumot olamiz. Ikkinchi qismda energiya samaradorlik sinflari qanday hisoblanish haqida ma'lumot. Uchinchi qismida esa eng ko'p ishlatiladigan maishiy texnika qurilmalari klasslarini ko'rib chiqamiz. Demak, ketdik. Uy jihozlari energiya samaradorligi sinflari A'dan G'gacha bo'lgan sinflar ko'rsatilgan. Energiya samaradorligi sinfiga elektr tovarlari, jihozlar va kvartiralarning binolari ko'rsatilishi shart. Ro'yxat quyidagilarni o'z ichiga oladi: muzlatgichlar, kir yuvish mashinalari, televizorlar, konditsionerlar, idishlarni yuvish mashinalari, changyutgichlar, muzlatgichlar, elektr pechkalar, mikroto'lqinli pechlar, suyuqliklar, qozonxonalar va suv isitgichlarini isitish va isitish uchun elektr jihozlari, lampalar, ishlab chiqarish uskunalari, dastgohlar, elektr motorlar, ko'p qavatli uylar va binolar kiradi. Prezentatsiya davomida siz ko'p qavatli uyning energiya samaradorligi sinfini, lampalar va lampalarning energiya samaradorligini sinf haqida bilib olishingiz va bu bilan siz binoning energiya samaradorligi sinfini mustaqil ravishda hisoblashingiz mumkin bo'ladi. Qoida tariqasida ishlab chiqaruvchilar energiya tejash sinfini kompyuterlarda, monitorlarda, printerlarda, choynaklarni va boshqa kichik jihozlarda ko'rsatmaydilar. O'sha energiyani tejash klasslarini ko'rsatishmaydi. Endi esa uy elektr jihozlarining energiya samaradorligi sinflari haqida gaplashamiz. Elektr jihozlarining energiya samaradorligi sinflari. Bugungi kunga kelib 7 asosiy energiya samaradorligi sinflari tashkil etilgan: A, B, C, D, E, F, G sinflari. Qurilmaga iste'mol qilinadigan kilovatt soniga qarab ma'lum bir sinf ajratiladi. Har bir harf ma'lum bir fonda belgilanadi. Uning rang sxemasi yashildan sariq rangga, so'ngra yorqin qizil rangga o'zgaradi. Yashil fonda A harfi uskunaning energiya samaradorligining yuqori ko'rsatkichini anglatadi. Yana ikkita sinf mavjud bo'lsa ham, A+ va A2+, bu A sinfiga qaraganda yuqori energiya samaradorligini anglatadi. B belgisi energiya samaradorligi past bo'lgan qurilmalarga qo'llaniladi. C, D, E, F, G harflari energiya samaradorligining eng past sinflarini bildiradi. Masalan, A sinfga qaraydigan bo'lsak, 50%dan 80% 50-80%dan ko'proq energiyani tejaydi. B sinfimizda 25%dan 50% 25-50%dan ko'proq energiyani tejaydi. C sinfda bo'lsa, 10%dan 25%gacha energiyani tejaydi. D sinfda 0%dan 10%gacha bo'lgan energiya effekti samaradorligi bor. E sinfimizda 0%da 10% 0-10%dan kamroq energiya samaradorligi, F sinfimizda 10% 25%dan kamroq bo'lgan energiya samaradorligi, G sinfimizda esa 25%dan kam bo'lgan energiya samaradorligiga ega. Energiya samaradorligi ko'rsatkichi qanday hisoblanadi? Energiya samaradorligi klassi har xil turdagi asboblar uchun har xil parametrlar asosida hisoblanadi. Kir yuvish mashinasi uchun energiya samaradorligi ko'rsatkichi soatiga iste'mol qilinadigan quvvatning maksimal yukka nisbati hisoblanadi.
Kir yuvish mashinasining A klassi uchun bu qiymat 0,17, 0,19. B sinf uchun esa 0,19, 0,23 va boshqalar oralig'ida bo'lishi kerak. Sovutgichlar. Sovutgichlarning energiya samaradorligi bir nechta parametrlarning hisobga olgan holda hisoblanadi. Muzlatish va muzlatish kameralarining hajmiga bog'liq. İkkala kamerada mümkün bo'lgan eng past haroratga qo'shimcha funksiyalar mavjudligi, masalan, frost yo'q, display, Wi-Fi va boshqalar. Energiya tejamkorligi biz aniqlaganimizdek A 3ta plus sinf modellari bo'yicha bo'ladi. Ushbu texnika, ya'ni quyidagi muzlatgich kecha kunduz ishlaydi. Masalan, 326 litr hajmdagi A+ sinfidagi Samsung RL Kartur Quest muzlatgichi yil davomida 315 kWh iste'mol qiladi. S sinfiga mansub 250 litr hajmdagi Beryusa 22 modeli yiliga 548 kWh iste'mol qiladi. Odatda ishlab chiqaruvchilar nafaqat energiya tejash sinfini balki kilovat soatlik energiya sarfini ham ko'rsatadilar. Sovutgichning energiya tejash klassi ishlab chiqaruvchi tomonidan e'lon qilingan sinfga mos kelishini unutmang. U ko'rsatmalarga muvofiq o'rnatilishi kerak. Birinchidan, asboblar gorizontal ravishda tekislanishi kerak. Ikkinchidan, muzlatgich devorlari bilan devor yoki uning atrofidagi mebellar o'rtasida ma'lum bo'shliqni ta'minlash kerak. Kir yuvish mashinalarining energiya samaradorlik sinfi. Kir yuvish mashinalarining energiya samaradorligi soatiga quvvat sarfining maksimal yukka nisbati sifatida hisoblanadi. Kir yuvish mashinalari A sinfida bir nechta afzalliklarga ega. Biroq har doim ham yuqori energiya tejash sinfiga ega modelni sotib olish tavsiya etilmaydi. Agar muzlatgich tunu kun ishlasa, u holda kir yuvish mashinasi haftasiga atiga bir necha soat ishlaydi. Shuning uchun A va A2+ sinf modellarining energiya samaradorligi o'rtasidagi farq deyarli sezilmaydi. Kir yuvish mashinalarining energiya sarfi haqida. Ularning narxidagi farq juda katta. Shuning uchun uni to'lashning iloji yo'q. Albatta, bu B, D sinfining modellarini tanlashga arziydi degani emas. Chunki ularning energiya samaradorligi darajasi juda past darajaga keltirishi mumkin. Bundan tashqari, sinf nafaqat energiya sarfiga, balki yuvish sifatiga ham ta'sir qilishini yodda tutish kerak. Agar mashina 1 soat davomida minimal energiya sarf qilsa, lekin shu bilan birga uzoq yuvinishdan keyin kirlarga axloqsizlik qoldirilsa, uni energiya tejaydigan deb bo'lmaydi. Yuvish sifati quyidagicha aniqlanadi. Ma'lum o'lchamdagi iflos mato mashinaga yuklanadi. Qopqoq 1 soat ichida 60 daraja suv harorati bilan yuviladi. Yuvilgan mato mos yozuvlar bilan taqqoslanadi. Televizorlar energiya samaradorlik sinfi. Televizorlar, muzlatgichlar singari tez-tez ishlatiladigan qurilmalarga tegishli. Shuning uchun siz energiya tejash sinfidan tejashingiz kerak emas. Televizorning energiya samaradorligi klassi quvvat sarfining ekran maydoniga nisbatini aniqlash orqali hisoblanadi. Elektr energiyasini iste'mol qilish nafaqat televizorning ishlash paytida, balki kutish rejimida ham hisobga olinadi. Bundan tashqari, qo'shimcha parametrlarning mavjudligi, masalan, bir necha tunerlar, o'rnatilgan drayverlar, Wi-Fi va boshqalar bu ko'rsatkichga ta'sir qiladi. E'tibor bering, A+ sinfidagi modellar atiga 4 yil oldin paydo bo'lgan va A 3ta plus sinfidagi televizorlar faqat bir necha yil ichida kutilmoqda. Hozirgi kunda eng keng tarqalgan modellar A va A+ sinflaridir. Ikkinchisiga Sony KDL40
Double 705S markadagi televizor kiradi. Eng past energiya samaradorligi eski katodli naychali televizorlarga, shuningdek zamonaviy plazma televizorlariga xosdir. TFT modellari bugungi kunda eng tejamkor energiya hisoblanadi. Energiya samaradorligi klassi. Konditsionerlar. Konditsionerning energiya samaradorligini hisoblash murakkab algoritm bo'yicha amalga oshiriladi. Chunki sovutish va isitish koeffitsentlari bir vaqtning o'zida hisobga olinadi. Koeffitsentlar qurilma 100% yuk bilan ishlaganda 1 soat davomida chiqarilgan issiqlik energiyasi miqdori bilan belgilanadi. Koeffitsentlar issiqlik quvvati elektr energiyasining sarflanishidan necha marta oshib ketishini ko'rsatadi. A sinf uchun koeffitsentlar 3.2, 3.6 dan kattaroq. B sinf uchun koeffitsentlar 3, 3.2 oralig'idan kattaroq. Idish yuvish mashinalar. Idish yuvish mashinalarining energiya samaradorligi kutish rejimida va 280 yuvish davridan keyin energiya sarfini hisobga olgan holda aniqlanadi. Olingan qiymat o'rtacha energiya sarfi bilan bog'liq. O'rtacha qiymat yiliga 462 kWh elektr energiyasini oladi. Bu esa ma'lum miqdordagi idishlarni yuvishga sarflanadi. Eng yuqori sinf, ya'ni A3+ indekslari 50 va undan kamroq. Quyi sinflarning qurilmalari 90 ga qadar koeffitsentga ega bo'lishi mumkin. Kompyuterlar. Kompyuterlarga energiya samaradorligi sinfi berilmaydi. Chunki bu murakkab texnikadir. Uning koeffitsentini hisoblash deyarli mumkin emas. Turli xil kompyuter komponentlari har xil ishlashi va energiya samaradorligiga ega bo'lishi mumkin. Kompyuter qanchalik kuchli bo'lsa, u shunchalik ko'p quvvat sarflaydi. Bu ayniqsa kuchli video kartalarga ega o'yin modellari uchun to'g'ri keladi. Shunga qaramay, kompyuter komponentlarini ishlab chiqaruvchilar ham energiya samaradorligini oshirishga va o'z mahsulotlarida issiqlik hosil bo'lishini kamaytirishga intilayotganlarini yodda tutish kerak. Monitorlar. Monitorlarga xuddi kompyuterlar kabi energiya samaradorligi klassi berilmagan. Ammo bu ko'rsatkich kompyuterlarga qaraganda ancha barqaror. O'rtacha zamonaviy monitorlarda quyidagi quvvat sarfi mavjud. 18-20 oralig'ida bo'ladigan bo'lsa 12 Watt, 21-22 da 17 Watt, 23-24 da 19 Watt energiya iste'mol qiladi. O'z sinfidagi eng tejamkor monitorni tanlash uchun texnik xususiyatlarda ko'rsatilgan quvvatga e'tibor bering. Energiyani tejaydigan eng samarali modellar LED yoritgichli monitorlardir. Unutmangki, uxlash holatida bo'lsa ham, ya'ni ekran ochiq bo'lsa ham, LED yoniq bo'lsa ham, monitor quvvat oladi. Printerlar. Printerlarga xuddi monitorlar kabi energiya samaradorligi klassi berilmaydi. Shuning uchun ular har xil turdagi uskunalar uchun har xil bo'lgan quvvat sarfini hisobga olgan holda tanlanishi kerak. Siyohli printerlar soatiga 25-40 Watt. Lazerli printerlar soatiga 350-400 Watt energiya iste'mol qiladi. Quvvat sarfidan tashqari bosib chiqarish tezligi muhim parametr hisoblanadi. Lazer printerlar har doim siyohli printerlardan kam energiya tejashga qodir emas. Chunki ularning bosib chiqarish tezligi ancha yuqori. Vakuum tozalash energiyasi samaradorligi, ya'ni changyutgichlarni energiya samaradorligi sinfi. Energiya samaradorligi gradatsiyasi boshqa energiya qurilmalari bilan bir xil. Lekin faqat D sinfiga qadar. E, F va G sinflarining modellari endi sotuvda mavjud emas. Chunki ular energiya samaradorligi juda ham past. Qattiq yuzalarni va
Gilamchalarni tozalash uchun mo'ljallangan changyutgichlarga 2 ta energiya samaradorligi klassi ajratilgan. Kir yuvish mashinalarida bo'lgani kabi, energiya samaradorligi klassi nafaqat energiya sarfi, balki tozalash samaradorligi, ya'ni sirtlarni changyutgich bilan tozalagandan keyin havodagi changning miqdori haqida ham gapiradi. Elektr plitalar. Elektr pechining energiya samaradorligi klassi barcha bruloralar to'liq quvvat bilan ishlaganda soatiga energiya sarfini ko'rsatadi. 0,6 1 kilovatt soat iste'mol qiladigan pechkalar tejamkor hisoblanadi. Quyi sinf modellari 1,6 2 kilovatt soat iste'mol qiladi. Ushbu ma'lumotlar elektr pechlari uchun ham dolzarbdir. Faqatgina narsa uning energiya samaradorligini hisoblashda uning hajmi ham hisobga olinadi. Plitka elektr pechka bilan birlashtirilgan bo'lsa, pasportda 2 ta energiya samaradorligi klassi, ya'ni har bir element uchun alohida ko'rsatilgan. Elektr pechlarining energiya tejash klassi pechning quvvat sarfini va hajmini hisobga olgan holda aniqlanadi. Energiya tejamkorligi induksion pechlardir. Ularning energiyasi to'g'ridan-to'g'ri idish tovoqlarni isitishga sarflanadi. Pechkani isitmaslik va pechning atrofini isitish uchun sarflanadi. Elektr choynaklari. Elektr choynaklariga energiya samaradorligi klassi berilmagan. Eng muhimi quyidagi parametrlardir. Choynak hajmi, qaynoqgacha isitish vaqti, quvvat sarfi. Ishlab chiqaruvchilar odatda xarakteristikalarida ko'rsatadigan ushbu parametrlarni bilish, turli xil modellarning energiya samaradorligini taqqoslashni tanlash va eng tejamkor modelni sotib olish qiyin emas. Maishiy va ofis jihozlarining energiya samaradorligi sinflariga e'tibor qaratsangiz, energiyani sezilarli darajada tejashga erishish mumkin. Biroq bu energiyani tejashning yagona usulidan uzoq ekanligini yodda tutish kerak. Siz boshqalar haqida bizning blogimizdan bilib olishingiz mumkin. Shuningdek, sizga qiziqishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.